Transport vositasi bir manzildan ikkinchi manzilga yetuvchi qulay vositadir. Faqat sog'-salomat yetib olish uchun belgilangan qoidalarga rioya qilish talab etiladi. Agarda yo'lda ko'ngilsiz hodisa sodir bo'lsa yoki kuchli tormoz bosish holatlari yuzaga kelsa, xavfsizlik kamari haydovchi va yo'lovchilarning hayotini saqlovchi, salomatligiga ziyon yetishiga yo'l qo'ymaydigan qutqaruvchi vosita hisoblanadi. Yo'l harakati qoidalarining 9-bandiga ko'ra, konstruksiyasida xavfsizlik kamari nazarda tutilgan transport vositalarining haydovchilari harakat vaqtida xavfsizlik kamari taqib olishlari shartligi belgilangan. Afsuski, ayrim vaqtlarda ba'zi haydovchilar yo'llarda xavfsizlik kamari taqmagan holda transport boshqarishlarini guvohi bo'lamiz. Ushbu haydovchilarning ba'zilari bilan suhbatlashib, xavfsizlik kamari nima sababdan taqmaganliklari bo'yicha fikrlarini o'rganamiz. Sen shoshib kelatdi, esdan chiqib qoldi. Hozir chiqdik deb yo'q. Demak, sabab shoshganligingiz. Ha, shoshib, esdan chiqib qoldi. O'zi ham vaqt kamar bilan yuramiz o'zi. Ayol bilan taqmay chiqdik. Ammo bu yerdan shoshib chiqib, ayol bilan yana baribir taqib olardim o'zi. Qanaqadir darajada yo'lni yo'qotgandan o'sha kamari ham qanaqadir darajada foydasi bordi. Ishlab turadi, qimlamaydi joydan. Shuna sabab prosta tushungan odam tushunadi. Hozirgi qish kunga, issiq kunlarga haydovchini remen taqishi naborot odamni siqib tashab boshqaruvga sal xalaqit qilyapti. Ya'ni kiyim, qalin kiyim bilan kiyilib mashinada o'tiribmiz. O'sha narsada sal noqulaylik bo'ldi. Mishet qiladi desa hozirgina. Ostanovkada to'xtab plastikdan pul yechdim hozir. Terminaldan shunga tushib endi mana o'tirib qaydim. Taqiyol. Demak, sizga transport vositasiga o'tirib yurgizishni boshlashdan oldin xavfsizlik kamar taqish odat bo'lmagan ekanda, shu sababli esingizdan chiqqan. Boshqa qaytarilmaydi, endi odamni ozgina xayol ko'tariladi-ku. Maqsadimiz ham chora ko'rish emas. Sabablari nimaligini o'rganish. Xayoldan ozgina ko'tarilib qoladi-ku. Qoidalarga rioya qilgan holda xavfsizlik kamaridan foydalanib kelayotgan haydovchilar ham o'z fikr va mulohazalarini bildirib o'tdilar. Menimcha taqib yurgan yaxshi. O'zini xavfsizligi uchun rulda o'tirgan odam ham. Yechib taqish qiyin emas, oson-ku. Жизнь настолько дорога, что она даётся Всевышним один раз. Её нужно очень беречь и нужно беречь самому, поэтому нужно соблюдать все правила безопасности. Как ремень, так и соблюдать правила на дороге, потому что одна маленькая ошибка и человека может не стать. Поэтому надо всегда соблюдать правила. Juda ko'p случай ko'rganman, odamlar mana shu remenida tirik qolgan. Mana shu oynaga labovoy ko'rilmasdan juda случай ko'p bo'lganlar bo'lgan, labovoy urib tashib chiqib ketganlar bo'lgan. Endi bilmadim. Moyliman taqib yurish kerak, hammaga kerak deb o'ylayman bu narsani. Mening fikrim bu. Inson avvalo o'z salomatligi uchun xavfsizlik kamaridan foydalanish zarurligini harakat qatnashchilari ham ko'p marta ta'kidlab o'tishdi. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 125-moddasi 1-qismiga ko'ra, haydovchilarning transport vositasini boshqarish va yo'lovchilarni tashida xavfsizlik kamaridan foydalanish qoidalariga rioya qilmasligi bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan qoidalarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.